Assalomu alaykum, Iqboljon Uz kanali hamda Avtobozor kanalini hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari hamda avtomobil ishqibozlari. Bugun biz xohlasa Qo'qon mashina bozoridan sizlarga qo'ldan kelgancha video rolik tayyorladik. Inshaalloh 3 ta qismda video rolik tayyorladik. Labolardan, Damaslardan, keyin Matizlardan. Qo'ldan kelgancha uchalasini ham joylab qo'yamiz. Inshaalloh o'tib ko'rib, xolis bahoni o'zlaring beraverasizlar. Kommentariyada fikrlarni yozib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Kamchiliklar bo'lsa kommentariyada yozib qo'ysalar, keyingi videolarda kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Kamchiliklar bo'lsa yana bir oldindan uzr so'raymiz. Xudo xohlasa sizlarga e'tiborlanga Labolardan, Damaslardan, Matizlardan syomka qildik, xudo xohlasa. Laykni bosib, поддержкада bo'lib turasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana hurmatli obunachilar, xudo xohlasa video syomkamizda 3-qismini Matizlar qatorida Matizlar narxini tanishib berishdan davom ettiramiz. Xudo xohlasa, yili necha dedingiz aka buni? 2004. Kraskasi bo'ldi, sariq bo'lgan, xudo xohlasa. Страшный удар kaltagi yo'q, a? Butun mahir nimasi? Suyagi butun, xudo xohlasa. 2004. Balon holatlari yaxshi mana, xudo xohlasa. Yangi balonlar. Orqa tarafdan bitta ko'rsatib qo'yamiz, keyin salon holatlarini ko'rsatamiz sizlarga. Mana orqa tarafdan ko'rinishlar. Ha? Bo'ldi. Mana salon holatlari. Polilar, chexollar qilingan, xudo xohlasa. Mana. Tablo almashganmi deyman? Ha? Yangi tablo. Tablo almashgan ekan faqat. Mana. Motorda ish yo'qmi axir? Mana. Orqa tarafdan ko'rinishlar. Gazlar установка bo'lgan. Kapot ochiq motor, ha? Mana. 2004. Mana motor holatlari. Avtorosod yo'qmi axir? Moy yemaydimi axir? Korobka, ходовой. Yaxshi, xudo xohlasa. Nech pul deyapsiz puli aka? Ha? Pulini. Nech pul so'rayapsiz naqqa? 3000. Kami bor. Nech pulda ko'rdi? Savdosi bo'ldimi? Yo'q. Hali savdo bo'lgan yo'q, ha? Keyin beraveramiz. Variantga qancha bo'lsa beramiz boshiga. Gaplashamiz. Gaplashamiz, ha? Qancha muddatga? Kelishiladi, u ham, ha? Kelishiladi. Bo'ldi. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Texpasportdan Tepasi xohlasa generalniy, xohlasa o'tkazaveradi. Telefon nomer aka? 90lik 90lik 506 506 77 77 89 89, ha? 4 4, ha? Mana shu raqamga aloqa chiqib, bemalol tekshirib nima qilaveradi. Qayerda mashinasi aka, qayerda? Qo'qondiki. Qo'qonda, Qo'qon shahriniki. Bo'ldi, rahmat aka, bozor bersin. Normal inson bo'lsa, mana aloqaga chiqaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz oqidan. Yili necha aka buni? 2008. Kraskasi qanaqa? Toza. Hamma joyi hech qanaqa detal detal nima almashmagan. Ulardan yo'q. Toza deyishyapti mana. 2008. To'g'risi balon holatlari endi o'rtacha. Balon qo'yish kerak endi. Kapot ochma aka motor? Mana motor. Motor holatlari. Motor gazlar ustanib ko'p bo'lgan. Avtorosod yo'q, xudo xohlasa. Motor rasxodga yo'q, yomon yemaydi. Motorlar yangi bo'lgan deyishyapti. Xudo xohlasa. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari, hurmatli obunachilar. Sizlarga qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tiramiz. Mana. Mana. Qo'linglar mana qilingan, xudo xohlasa. Yurgani o'zinikimi, tablo halolmi axir? 196 ming probeg yurgani o'ziniki. Tonirovkaga ruxsati bor, xudo xohlasa. Nimasi? Buni oynaga orqaga yangi mana bular. Orqasi ochiqmi aka? Ochaverasizmi? Ha, kalitdami? Metani Nechagacha? 2033-yilgacha. 2033gacha metan srogi mana. Hurmatli obunachilar, yangi ekan gaz balon ham. Metan gaz balon. Nechtalik? 65 65 talik, ha? Mana orqa tarafdan ko'rinishlar, hurmatli obunachilar. Pulini nech pul deyapmiz aka buni? Nech pul? 3300. Kami bor. Kelishtiramiz, xudo xohlasa. Gaz o'zi kelib ketdi. Necha pulni ko'rdi? So'ramasa. Savdosi bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Necha pulga? Necha pul bo'ldi? 2900 ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Ya beraveramiz o'shanga ham. Yaxshi narx bo'libdi, beraverak. Endi bunday bilan bitadimi axir? Bitadi, xudo xohlasa. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Xohlasa o'tkazib oladi, olsa generalni beraveramiz, ha? Faqat naqami yo variant? Birovlarga kutib bera olmaymizmi? Bunday bunday pul yetmasa. Faqat bank, ha? Naq bank. Telefon nomeri aka? 90lik 309 73 73. Mana shu raqamga aloqa chiqib bemalol tekshiraveradi, ha? Qayerda mashinasi aka? Qo'qon shahriniki, ha? Rahmat aka, bozor bersin. Mana normal insonlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. YouTube aka. Yili necha aka buni? 2012. Kraskasi qanaqa aka? Bir yonida. Strashni udarkadagi yo'q. Suyagi butun, ha, xolos, ha? Bir yonida kraskasi bor deyishyapti. Strashni udarkadagi yo'q, suyagi butun deyishyapti. Balon holatlari yaxshi mana. Yangi balonlar. Motor holatini bitta ko'rsatamiz sizlarga. 2012 yili. Mana gazlar ustuni ko'p bo'lgan. Avtorasxodi yo'qmi axir aka? Moy yemaydimi? Korobka, ходовой, motor yaxshi, xolos, ha? Motor holatlari yaxshi deyishyapti. Korobka, ходовой, moy yemaydi deyishyapti, xohlasa. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari. Bu 01 ekan, dokument qanaqa bo'ladi keyin? General ham beraveramizmi? Beraveramizmi? Mana. Poliylar, chexollar qilingan mana. Yurgani o'ziniki halol, ha? 249 ming пробег yurgani o'ziniki halol deyishyapti. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari, hurmatli obunachilar. Mana. Orqasi ochiqmi? Orqasini ham bir ko'rsatib o'raylik, malol kelmasa. Mana. Bozor ham yakunlanyapti. Mana. Срок i qanaqa buni gaz baloni nechagacha? Срок i yangimi axir? O'zi. Yangi, ha? Milliy metani. Ha, mana. Gaz balonlari 63 talik, ha? Aka, mana shunda bekitib tursa bo'ladimi, malol kelmaydimi? Mana orqa tarafdan ko'rinishlari, obunachilar, orqa salon. Pulini necha pul deyapsiz aka buni? 3000. Kami bor. Necha pulni ko'rdi? Savdosi bo'ldimi? Qilyapti. Ha, jazma qilgan yo'q. Ha? 3000 ni o'tib beramiz xolos, ha? Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Xohlasa generalni ham qilib beraveramiz, ha? Endi imkon qadar o'tkazib olsa yaxshi, lekin, ha? Kelishamiz. Telefon nomeri aka? 91lik 91lik 138 138 79 49. 79 49. Mana shu raqamlarga aloqa chiqib, mashinani tekshirib oladi, bemalol, ha? Xohlagan. Qayerda turibdi aka mashina? Hovli qayerdan sizga? Katta Yangi bozor. Yangi bozordan, ha? Qo'qon shahri Yangi bozor hududida ekan akamizning hovlisi. Aloqaga chiqarasizlar. Rahmat aka, bozor bersin. Sog' bo'ling. Mana, insonlar bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Yili 2011 deyish, 11 aka, mana 2011, пробег 5600. 5600. Kraska toza, xolos, ha? Kraska toza ekan. Zavod holati yangi ekan. Saqlangan ekanda bu, ha? Saqlangan mana. Balonlar yangi mana, zavod yangi deyishyapti. Motor holatlarini ham ko'rsatamiz sizlarga. Yangi. Yuzgacha zavod. Anti bir yuzgacha ya. Bitta akkumulyator yangi qo'ygan oladi. Ha, gaz ko'rmagan. Shunaqa gap yo'q lekin. Bo'ldi. Salon holatlarini bitta ko'rsatamiz sizlarga. Yangi Matiz minaman degan ishlar bo'lsa mana. Rossiyadagilarga ham aka. Mana. Biz ko'rib turamiz deb borsa. Bo'ldi. Mana. 5600 пробег mana. 5600. Mana. Запаска si tushmagan ekan shekilli, ha? Yeyilmagan, odam ham Yeyilmagan. o'tirmagan hali. Gap yo'q. 6000. Kami bor, ha, shunda. Kelishtirib beramiz. Aha. Faqat naqami yo variant? Naqqa, variant. Ne bunday bir pul yetmasa birovlarga kutib bera olmaymizmi? Beramiz. Savdosi bo'ldimi? Necha pulni ko'rdi so'ramasa? Ha? 5.5gacha ko'ryapti. Ha, 5.5gacha bo'ldi savdosi, ha? Berilgan yo'q. Beraveramizmi o'shani atrofida? Yo'q, teparoqda. Teparoqda. 6 mingdan tushamiz. 5.5dan qo'shiladi. Dokumentdan muammo bo'lmaydi, ha? Olsa generalni Sotib beramiz. Olsa o'tkazaveradi. Generalni ham beraveramizmi axir? Bermaymizmi? Faqat o'tkazib oladi. Telefon nomeri aka? 93lik. 93lik 976 976 22 22. 22 22. Mana shu raqamga aloqa chiqib, bemalol men yangi mashina minaman deganlar aloqa chiqib ko'rasizlar. Qayerda turibdi aka? Mashina qayerda aka? Ha, aeroportda. Qo'qon shahar aeroportida mashinasi ekan. Rahmat aka, bozor bersin. Mana, million insonlar bo'lsa aloqa chiqib ko'rasizlar. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Yili necha aka buni? 2009. 2009. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 20-30% bor. Ha. Ha, suyagi butun. Strashni udar kaltagi yo'q, xudo xolasa. Mana balonlar yangi xohlasa, balonlari yaxshi. Propani ham bor. Ha, ham metan, ham propan, ha? Motorda ishi yo'qmi axir? Motorlar yangi. Rasxod yemaydi, ha? Yo'q, hech Moy yemaydi. Korobka, Korobka, ходовой. Yangi. Zo'r, ha, ходовойlar, xudo xolasa. Pultda balon yangi. Pultlargacha bor mana. Ana oynalargacha ko'taradi o'zi. Pultgachalargacha bor ekan. Ha. Bitta orqasini ko'rsatib qo'yaylik, ha? Mana orqa tarafdan ko'rinishlar, hurmatli obunachilar. Ochib qo'yaverasiz endi, ha? Faqat shu saloniga chexol qo'yish kerak bo'ldi. Ha, bitta chexol kelmaganda, barlarigacha bor ekan. Yurgani o'ziniki axir 474 ming. Shunaqa, ha? Halol. Ha. Mana, hurmatli obunachilar. Orqa tarafdan ko'rinishlar. Orqasi ochiqmi? Ochaveraylik. Ha, kalitdan. Mana. Nechtalik bu? 65 talik. Temir axir? Ha, temir, temir. 65 talik temir balon. Mana. Bu srogi qanaqa gaz balonda? Yangi axir? Ha, srogi yangimi? 5 yil yuradi balon kamida. Ha, bo'ldi. Balon yuraveradi. Ha. Yuraveradi, ha? Ha, hozir ochsam vaqt ko'payib ketadi. Bo'ldi. Pollux. Pollux. Pulini necha pul deyapsiz? 1000 bilan chiqarib olaveramiz. 1000 bilan. Ha. 1000 beradi, 1 yildan 4 yilgacha siz nomingizdan kelsa 5 yilgacha beraveramiz. Qanchadan tushar ekan? Necha puldan oyma-oy to'lovini? 180 dan chiqadi 4-5 yilga olsa. 4-5 yilga olsa, ya. 1 yilga olsa-chi? 1 yilga olsa 330-320 dan chiqadi. Oyiga, ha? Arzon qilib bonuslari bilan. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Aka, naqqa-chi? Naqqa ham savdolashaveramizmi? Savdolashaveramiz. Necha pul bu naqqa? Naqqa 3710 beramiz. 3000? Ha, 710 beramiz. Nomimizda bu. O'shancha qimmat narx. Ha, nomlangan. Naqqa jinday qimmat, ha? Emas, nomimizga olganmiz. 450 dollarga nomimizga olganmiz. Ha. Agar naqqa kelsa, naqqa ham beraveramiz. Ha. Generalni davinisi ham beraveramiz. Shu tomonlari bor. Bo'ldi. Oqi bor. Bu ham sizdan edi. Buni yili nechi? 2009. Bu ham 2009. Kraskasi qanaqa buni? Qanotlarda chicha-chicha bor. 20% bor bunda. Kamroq buniki. Suyagi butun, ha, tatak. Oldi orqasi pechat. Oldi orqasi pechat, ha? Motorda ochaveramiz, aka. Kapot. Akalina propan. Buni ham motorda ish yo'qmi axir? Yo'q, yangi qilindi motori buni ham. Rasxod yo'q xudo xolasa. Moy yemaydi, ha? Yo'q. Motorlar yangi qilingan deyishyapti. Mashinamiz ham baloni yaxshi yangi. Yangi. Akalina qani mana stich yaxshi gazlar qo'yilgan. Propan, ha? Ha, propan. Mana balon holatlari, hurmatli obunachilar. Cho'y bo'ldi, yangi qo'yilgan balonlar. Ha. Yurgani qancha buni? 127 ming. Ha, 128 ming. Ha. Chexollar qilingan, polilar tashlangan ekan bunga, ha? Ha. Korobkalarga taqib qo'yganmiz. Ha. Mana propanlar. 35 talik. 35 talik. Qancha yuradi buni? 35 talik qancha yuradi bu? Hozir 100 minglik qo'ydim, 280 kilometrda uchdi. Ha, Zo'r yurar ekan. 300 kilometrga yaqin yuribdi. Zo'r yuradi. Ha. Buni necha pul deyapmiz buni? Necha bilan chiqadi bu? 500 bilan chiqaraveramiz. 500 bilan chiqaraveramiz, ha? Bir yilga qanchadan tushadi aka? 500 boshqa 500 dollar bilan bir yilga olsa qanchaga qanchadan tushadi oylik to'lov taxminan? Ha? 380 dan 380 dan tushadi 500 bilan. 500 bilan bo'lsa, ha? 380 dollardan. Ha. 2 yilga bo'lsa sal arzonroq tushadi. Ha. Kelishtiramiz, xullas kalom, ha? Ha, albatta. Naqqa ham agar nima degan ham olamiz desa kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Iqboljon. Ikkovini arqa oldi pechat. Eshigida aytmadi, chichi-chichi kadet nimalari bor, kraskachalari. Ular yo'q. Bo'ldi. Iqboljon uz kanalidan ko'rdim desa kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Telefon nomeri aytib qo'yaylik, bitta telefon nomeri. 91lik 91lik 127 127 0018 0018. Mana shu raqamlarga aloqa qilib bemalol tekshiraveradi-da. Qayerda mashinasi, qayerdan sizlarga? Qo'qon, Shisha bozor, Qo'qon, Yangi bozor. Shisha bozor, Yangi bozorda mashinasi ekan. Hurmatli obunachilar. Biz nomimizda hamma. Bo'ldi. Mashinalarimiz ko'p yana bor. Bo'ldi. Mana shu raqamlarga aloqa qilib bemalol aka nima qilaverasizlar. Rahmat aka, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Yili nechi dedingiz aka buni? 2009. Kraskasi qanaqa aka? Ha, eshik bilan ha, kalingida. Qoyonchilari butun ha, suyak xudo xolasa. Mana shu kalingida orqa qanotda kraska ikkita detalda kraska bor ekan, nimasi qoyonchilari butun deyishyapti suyak xudo xolasa. Kapot ochma aka bu motor? Mana. Motor holatlari. Avtorasxodi yo'q, xudo xolasa, moy yemaydi ha. Gazlar ustanovka bo'lgan. Ходовой hammasi yaxshi, ha? Mana balon holatlari, hushyor bo'ling. Balon holatlari, yangi balonlar xudo xolasa. Mana salon holatlari. O'ringlar qilingan bitta chexolini bir ko'rib olsa bo'ldi. Chexol olsa. Yurgani o'ziniki halolmi aka? Ha. 330 ming probeg ekan. Aka ham olishgan ekan shu holatda. Orqa tarafdan ko'rinishlari ana. Ana. Orqasini ham ochsa bo'ladimi aka, malol kelmasa? Orqa tarafdan ko'rinishlari ana. 330 ming probeg 2009. To'rtini to'ralar balon yangidan xolasa. Temir ham balon? Ha, temir. Ana. Siroy qanaqa gaz balonda aka? Yangi. Shu 1 yilga bo'lsa kerak. Ha, 1 yilga. Ha. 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 1 yillik sirogi bor. Ha, 1 yil. 1 yilda yangilab olar ekanda nimani, ha, sirogini. Pulini necha pul deyapmiz aka? 3,5 dan o'tib beramiz. Necha pulda ko'rdi? Savdosi bo'ldimi? Ha, hali o'sha 3100 ichida mujmallar. Ha, jazman so'ragan yo'q. 3100 atrofida so'rabdi, jazman so'rashgan yo'q ekan. Xohlasa kelishtirib beramiz, ha, xohlasa. Ha, yo'q, kelishtirib. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Ko'plik bo'ladi, bu. Любой dokument bitiradi, xohlasa generalniy, xohlasa o'tkazilaveradi. Faqat naqami yo variant yo'llari ham bormi? Variant yo'q, bizda endi bitta ikkita xolos. Ha, bo'ldi. Telefon nomeri aka? Hozir berishgan ekan. 91lik 654 654 94 99. Mana shu raqamlarga aloqa chiqib, mashinani bemalol tekshiraveradi. Qayerda mashinasi aka o'zi? Mashina shu Yeypan tomonmi, mana shu atrofda. Yeypan tarafga, Yeypanda mashinasi. Mana shu tomonda. Bo'ldi-da. Rahmat aka, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, mendan nima insonlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Yili necha dedingiz aka buni? 2009 prostoy. Kraskasi qanaqa? Bitta qanotda. Bitta qanotda kraskasi bor ishyapti. Suyagi butun, ha, xolos, ha? Balonlari yangi, xolos. Mana. Nima deysiz? Motor ochmi kapot? Mana hurmatli obunachilar, motor holatlari, gazlar ustonovka bo'lgan. Motorda ish yo'qmi axir, avtorasxod yo'qmi axir? Hadovoy, hammasi. Mana. Orqa tarafdan bitta ko'rsatib qo'yamiz, keyin salon holatlarini ko'rsatamiz sizlarga. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari. Bitta qanotda kraskasi bor ekan, qolgan joylari yaxshi deyishyapti, xohlasa suyagi butun mashinani. Polilar, chexollar qilingan. Salon holatlari yaxshi. Yurgani o'ziniki, ha, halol, ha? 309 ming. Shunaqa? 309 ming probeg. Orqani ham ochib yuboramiz, ha? Mana orqa holatlari, orqa salon ko'rinishlari. Temir balon, ha, xolos, ha? balon. Siroy qanaqa gaz balonda? Ha, ko'pchilik gaz balon 31 gacha. 2031 gacha. Ko'pchilik gaz balon sirogini ham so'rab ketgan deyishyapti kommentariyada. O'shaning uchun so'rayapman. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari. Mashina ichida yechilmagan, o'tga chiqarib qo'ygan balon. Pulini necha pul deyapmiz aka buni? 3200 dan tushib beramiz. Ha. Savdosi bo'ldimi? Necha pulni ko'rdi? Ha, so'ramasa. 29 gacha. Ha, 29 gacha ko'rildi. Berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz. 3000 gacha qo'shiladi. Ha. 3000 atrofida bitirmaymi o'zi? Yaxshidan bo'lib-ku. Jinda qo'shiladi, ha? Ha. Yili 2009. 118 ming. Kraskasi qanaqa buni? Bitta kapot, bitta qanot kiradi. Bitta kapot, bitta qanot. Ikkita detalida. Suyaklari butun. Udar kaltagi yo'q. Ha. Yurgani qancha? 118 ming. Balonlari yangida xolos, ha? Mana. Orqa tarafdan ko'rinishlari. Dokumentdan bo'lmaydi hammasiga. Xolos generalni, xolos o'tkazib bo'laveradi. Bitta chexol qilinsa bo'ldi deganda bunga. Yurgani 118 ming, hurmatli obunachi, halol deyishyapti. Orqasini ham ochib olsa bo'ladimi? Ochdingizmi? Metani 2015 30-yilgacha. 2015 30-yilgacha. Ha. Qoraga bo'yab qo'yasizmi? Gap yo'q. 63 talik bu ham, ha? Salon holatlari yaxshi, hurmatli obunachi, xudo xohlasa ko'radi, turibdi bir tekshirib ko'rib. Buni necha pul deyapmiz aka bunga? Buni 3400 dan. 3400 dan tushib beramiz. Bunga necha pul bo'ldi savdosi Ramazon? 31 gacha qilindi. Ha? Yana qaysisidan edi? Shu ikkalasi. Ikkalasi. Bo'ldi. Sizlarga ma'lumotlar aytib yuboring. Bunga boshqa nomer aytib qo'yaylikmi bo'lmasa o'zingizdan? Necha? 90lik. 307 15 10. 90lik 307 15 10. Mana shu raqamga aloqa chiqib bemalol tekshiraveradi. Любой dokument bitaveradi. Faqat naqdmi yo variant beraveramiz, ha? Qayerda mashinasi bo'lar ekan? Bunisi Yangi Qo'rg'on, bunisi Qo'qon. Bunisi Qo'qonniki, bunisi bu ayda Yangi Qo'rg'onni mashinasi, ha? Bo'ldi, rahmat aka, bozor bersin. Mana minarmon insonlar bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasizlar. Bunisi bu ayda Yangi Qo'rg'onni mashinasi, bunisi Qo'qon shahrini mashinasi ekan. Rahmat aka, bozor bersin. Yana qaysisi aka sizdan? Oq, ha? Yili necha aka buni? 2009. Kraskasi qanaqa? Bunda bor, 30% bor, suyagi butun. Ha, 30% bor, kraskasi butun, nima suyagi butun, ha, xolos, ha? Balonlar yangi xolos, ha? Motorini ochsak bo'ladimi? Yopiq shekilli, ha? Ichlari monitorlargacha bo'lgan. Ha. Jihozlar qilingan 9. 2009. 3,5 dan tushib beramiz. 31 ga urashib berganmiz. Motorda ishi yo'qmi axir? Motor ходовой, korobka. Moy yemaydi, ha, xolos, ha? Moy eshitmaydi. To'rtta balon yangi metan. To'rtta balon yangi. Sirogi nechagacha metandi sirogi? Nima deysiz? Sirogi nechagacha metandi? 33 gacha. Ha. Salon holatlari yaxshi ekan, hurmatli obunachilar, mana. Chexollarni bir ma'nosi qilingan, polilar tashalgan. Yurgani 234 ming, mana monitorlargacha qo'yilgan ekan. Salonga mehr berilgan ekan-da bunga. Yurgani o'zini ekan halol, ha? 234 ming. Orqani ham ochib yuboramiz aka, malolga bo'lsa. Orqa tarafdan ko'rinishlar, hurmatli obunachilar. Antiradar, monitor, videoregistrator, keyin pioner kolonkalar qo'yilgan. Gap yo'q. $100 sarfi bor. Mehr berilgan ekanda salonlarga ham, ha? Shaffof temir metan, mana. Pioner kolonkalargacha bor ekan. 2033 gacha dedi. Gaz balonni sirogini. Sirogi yangi ekan xohlasa. Salon yaxshi. Pulini necha pul deyapmiz aka buni? Pulini. Puli buni 3,5 dan tushib beramiz. 3,5 dan tushib beramiz. Necha pulni ko'rdi? Bugun 31 da ko'rdi. 31 da ko'rdi. Berilgan yo'q. Ya beraveramiz o'sha narxi. Yo'q, qo'shilsa beramiz. Ne bilan bitadimi axir? Bitadi. Faqat narxmi variant. Endi puli jinnipini yetmasa kelishaveramiz. Ha, kelishamiz ha. Naqd bo'lsa o'sha narx. Agar puli yetmaganiga variant bo'lib qolsa, Jinnipini qo'shiladi, o'zgaradi. Bunisi yili necha dedingiz aka buni? 2015. Matiz Best. H9. Luksen. 2000 necha dedingiz? 2015. Kraskasi qanaqa buni? Bunda bitta bagajida kraskasi bor, ikkita petno bor, ichiga o'tmagan. Ha, orqa tarafida bagajda. Yengil, unaqa. Ha. Balonlar yangida xolos, ha? Archa balonlar yangi, sakkiz kelarda. Mana shu orqa tarafda dedingiz, bagajda? Mana shu betida bagaj. Betida. Ichiga o'tmaganda xolos, ha? Bitta mana kalinkada bor. Bitta. Ha. Keyin bitta narigi eshik, oldi eshikda kichkina buni yerda petnochasi. Ha, ha. Bo'ldi, boshqa joyda. Boshqa joyda yo'q. Konditsioner ham ishlaydi, ha? Dedim. Hamma yo'q ishlaydi. Poli chexollar qilinganda xolos, hurmatli obunachilar. 290 ming yurgan. 290 ming probeg halol, ha? Xolos, ha? Bu tonirovka deyilami, bu ham tonirovka, ha? Ha, orqasidan. Ruxsati bor ha bular, ha? Ruxsat. O'zi bular hozir. Bular ha nima, ha? Bunga ruxsat shart. Ruxsat shart bo'lsa. Orqasini ham ochaveramiz, ha? Maylimi, ko'rsatib qo'yaylik orqasini. Ha, general berilaveradi. Olsa generalni, olsa ofarmilni, ha? Muammo yo'q dagi bundan, ha? Orqalari o'ziniki. Balon sirogi yangi axir gaz balonda buni ham? 2030 nechigacha bu? Ha. 32 33. Mana 2033 gacha. Ha, 2033 gacha. Hurmatli obunachilar. Sirogi yangi ekan gaz balonda ham. Pulini necha pul deyapmiz aka buni? 1.5 kami bor, bugun 4 ga berildi. Ha, 4000 ni ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Ha, tepaga qo'shib sotamiz. Ha. Olmos bilan bitadi xolos, ha buni ham, ha? Ha, buni ham endi jinni 1-200 so'm. Ha, jazmanga Iqboljon kanalidan ko'rdim desa berib yuboraylik o'sha narxi. Xudo xohlasa. Yo, 4 ga basi 4 ga qo'shilsa. Buni bunda qo'shiladi, ha? 4 beradi. Buni ham variant yo'llari bor, ha? Ha, buni ham endi iloji bo'lsa naqd. Ha. Agar jinnipini yetmagani bo'lsa kelishaveradi. Ha, bir oymi, 2 oymi? Ha, o'sha qomali uzoq muddatga beramiz. Ha. Qancha bir 2 oygacha qo'shib beramiz? Uzoq 2 oy. 2 oy, ha? Telefon nomeri aka? 94lik 94lik 709 709 1089. 1089. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqib, mana shu kelasiz. 269 916 mana shu raqam tezlarda tekshiraverasiz, xudo xohlasa. Qayerda mashinasi aka bular? Xo'p. Bittasiniki nimaniki? Ha. Qo'rg'onniki. Yangi Qo'rg'onniki. Bittasiniki Uchko'prik. Ha, qaysi biri Uchko'prik? Mana Uchko'prik. Bunisi Uchko'prik, bunisi bu yerda Yangi Qo'rg'on, ha? Bo'ldi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar.